Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Obunachilar, bugungi videomiz joy temasidan bo'ladi. Dom joyimiz bo'ladi. Manzilga keladigan bo'lsak, Ellikqal'a tumani Bo'ston shahrindamiz. 40 kilometr chiqib ketaverish yo'limiz bo'ladi bu yerda. Shu birinchi domda, ikkinchi etajida 3 xonali dom joyimiz bor ekan. Срочный sotiladi. Bahasi ham zo'r, obunachilar. Videoda to'liq ma'lumotlar bilan tanishtirib chiqamiz. Bu tarafdan kelsak, yana Qirg'izoboddan kelib kelaverishimiz. Bilasizlar, bu yerda Samtron domlar. Shu domimizda yana birinchi podъезд, ikkinchi etajda. To'liq ma'lumotlar bilan tanishtirib chiqamiz. Kanalda bo'lsa, yangi obuna bo'lamiz, bir like bosib qo'yishni ham unutmaymiz. Yana, obunachilar, shu dom joyimiz bo'ladi, birinchi podъезд bo'ladi. Yana bu taraflari. Kiraverishimizda yana ikkinchi etajda. Yana, obunachilar, ikkinchi etaj ham chiqib oldik. Chiqaverishimizda ikkinchi etajda chap tarafimizda bo'ladi yana. Ichkariga kirsak, bismillahirrohmanirrohim. Ikkinchi joylarini aytayotganlar, obunachilar, bir like bosib qo'yishni unutmaymiz yana. Joyni boshini aytib o'ting. Agar kelishilsa, hamma narsasi ham qoladi deydi shuni ichida. 3 xonali joyimiz bo'ladi bu dom joy. Yana joyni ko'rib turibsizlar, аккуратный. Toza turibdi. Bir de oshxona. Отопление полный o'tgan, bu yerda bir xonamiz, mehmonxona. Bu yerda esa banyamiz. Bu yerda esa yana bir xona. Bu спальный xona yana. To'shaklar turibdi bu yerda. Shu joyini ko'rib turibsizlar. Buni, obunachilar, krediti bor. Xohlasanglar, davom etasizlar, xohlasanglar, полный to'lab yopib tashlasanglar ham imkoniyatlari bor ekan. Arzon vaqtda bor. Arzon vaqtda olinganida arzon ham arzon beramiz-ku buni. Bunday bahoga dom bermaydi hozir. Bu o'zi стоимости dim arzonda bu. Hey. Shunda hozir buni to'lamlari bor. Oylik to'lam necha so'mdan chiqadi? 2,5 million so'mdan chiqadi. 2 million 400, 2,5 million yetmaydi. 2 million 400, 500 atrofida chiqadi. Ha, 2,5 million atrofida chiqadi. 2, 2,5, obunachilar, 2,5 atrofida chiqadi. 120 million berib, izini davom etib bo'ladimi? Bo'ladi. Obunachilar, yana 120 million so'm bersanglar, izini davom etsanglar, 2,5 million so'mdan to'g'ri keladi ekan. Yo'q, menga yopib ber, yopib odam o'tirib boraman desanglar, 280 million so'm bahasi. 280 ni bersanglar, полный kredit yopilib ketadi. 3 xona. 3 xonali, yana shuni e'tibor etamiz, obunachilar. Hozir ham turgan domlar bundan 3 xonalini pulini so'rayverasizlar, qimmat. Buni ham yana ko'rib turibsizlar, аккуратный, hech yerda bir oqib yotgan yeri yo'q. Katta joy olacak. Ha, katta joy oladi, shuni shu sotyapti, buni ham o'zi sotadigan emas. Ham yana ko'rib turibsizlar, аккуратный. Obunachilar, aytib o'tganimizdek, 120 ni berasizlar, izin davom etib ketaverasizlar. Agar bu do'shaklari bilan qolsin, olib qolaman deydigan bo'lsanglar, unda kelishilgan narxda beriladi. Uni o'zi bilan kelishasizlar. Ekranni pastda telefon bilan qoldiramiz yana. Ko'rib turibsizlar, hamma narsasi bor. Suv gazdan Suv gazdan muammo yo'q-ku. Yo'q. O'zi Bo'stonda unday narsa yo'q. Yine, obunachilar, Bo'stondan shunday dom joy 3 xonali olaman deb bilganlar uchun zo'r imkoniyat. 120 millionni berasizlar, aynan davom etib ketaverasizlar. U yoq ham kelishilgan holda bo'ladi. 120 bergandan keyin ham bu yoqdan ham kelishasizlar. To'lamlari, boshqasini grafiklari bor, o'zini kelsanglar ko'rsatadi hamma ma'lumotlarni. Agar 280 ni beradigan bo'lsanglar, полный kredit yopiladi. Qiziqqanlar uchun, obunachilar, ekranni pastda telefon nomerini qoldirib qo'yaman. Bemalol o'zlaring kelib, ko'rib, savdolashib olaverasizlar. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.